smartlar ochildi deyishdi, yangi magazin shu shu shettamida. Ana joyiga kelibsiz. Ha, yo'q, ishda yo'q. Bu bo'lsa aytiring. Ha, adolat qilib, nima ish nima yo'q. Ama o'g'li, bu sotilib ketdi. Shunday yumayapti. Tirs-tirs bo'lyapti, yo'qolib. Men nima endi, atiga kelishdimmi, men ketamanmi aka? Mana yana sizga kelayliklar. Sotib kelaman, hamma smart bo'chilar bor. Sotmi? Ha, sotib. Ha, dale. Biz birdan kelib. Bluslar hamma aka, quloqqa taqayapman. Yo'q, quloqqa taqadiganlar, quloqqa tikadiganlar bor. Dale. O'g'li, taqadigan. Zo'r. O, Apple Watchmi? 5mi? Nima deb ko'tarib ketaman buni? Qara. Ha. Nastav kelib qoldi. Qo'y. Uyga boraman. Narsani qana qilib tanlaymanmi? Mani tanlarga azob bo'ladi. Lekin yozar. Qo'y telefon qilasiz. Oldi mahsulot bo'lasiz, kiz to'lovsiz.